Assalomu alaykum. Qadrdonlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xudo xolasa yangi ishlarimiz o'z joylariga o'rnatib bitirdik. Hop, bu yer Andijon viloyati Shahrixon tumanida bo'ldi. Hop, bu yerga xudo xolasa red pin, alyumin, stikla paket, yod viyonilari bilan xudo xolasa olib kelib o'rnatib berdik. Ikkita eshik, ikkita rom, ikkita fortishka bo'lgan, bitta podval eshigi ham bo'lgan. Hop, bu yerda razmerlari bilan bir qator tanishtirib o'taman. Hop, romimiz razmeri 1.25 ga, balandligi 1.65 bo'lgan. Hop, eshigimiz 90 ga, balandligi 2.35 bo'lgan. Ikki qanotli eshigimiz 1.25 ga, balandligi 2.35 bo'lgan. Hop, romimiz 1.56 ga, balandligi 1.65 bo'lgan. O'rtadan bitta ochiladi. Hop, har bittasida ichkarida ikkita fortishka bor. Eshiklarimiz taylari arkafon bo'lgan. Quyoshga, udarga chidamliligi yaxshi holatda tegisi mana shu. Hop, termo ruchkalari doimiydek, yod viyonilari ichida dorilangan stikla paket, germetika hamma yo'q full bo'lgan holatdagi variantdan bo'ldi. Hop, penalari atido bo'lgan, tepa pastlariga liniyalarini xudo xolasa ko'rinishdan boshidan oxirigacha bitta qilib olganmiz. Tepadagi ochiq joylariga shu gipsakarton qilib отделка ishlar bo'lar ekan. Hop, imkon qadar ichkaridan ko'rinishlarni ko'rsatib o'taman. Romlarimiz ichkaridan ko'rinishlari padagonga shart maslolar. Shu holatda qilib, delfin ruchkalarini akfanozinikidan qilib xudo xolasa chiroyli holatda ishlarni yakunlab berdik. Hop, akfani o'zini petliklari xudo xolasa hamma yo'g'i aksessuarlar akfani o'zinikidan bo'ldi. Red pin ham bilasizlar, o'zi akfani o'zini profili hisoblanadi eksport variantda. Hop, fortishkamiz 78 ga, balandligi 40 bo'lgan qaychi mexanizmlari bilan xudo xolasa bu ham yod viyonida 2 qavat holatda olib kelib qo'yib berdik. Xudo xolasa shuning bilan ishlarimiz yakuniga yetdi. Buni ham ichkaridan ko'rinishlari bir xil. Bu tomonda fortishka eshigimiz, ochilishlari hamma yo'q bir xil. Uni ham ligirovkalari ham yengil holatda. Hop, bu ham ochilishi bor. Podval eshigini ham ko'rsatib o'taman. Podval eshigimiz 1.40 ga 90 bo'lgan. Odam sig'adigan holatda, ligirovkalar yengil holatda. Arzonroq variantdan bo'lgan. Taylari arkafon bo'lgan. Xudo xolasa shu holatda bo'ldi. Hop, shuning bilan ishlarimiz o'z yakuniga yetdi. Kimga shunaqa eshik rom terasga berandalar ham bor, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Ekrandagi nomerlarga ishlaringiz sifatli garantiyali qilib o'rnatib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.